shayton alayhilana otamiz odam alayhissalomni yo'ldan urganda allohni tavqi la'natiga qoldi allohni tavqi la'natiga qoldiyu lekin bilardiki alloh g'azabiga mag'lub bo'ladigan zot emas ya'ni g'azab qilib turgan paytida ham so'rasa berishligini bilardida shayton ko'p narsani so'rab oldi o'zi uchun qiyomatgacha o'lmaslikni bandalarni ig'vo qilishlikni qon tomirlarida yurishliklarni, o'ng tomonidan chap tomonidan oldidan ortidan kelishligi va hokazo gunohlarni xatolarni masiyatlarni ularga chiroyli qilib ko'rsatishlikni va hokazo demak shu oyatlardan birida keladiki shu va'dalarni ya'niki

shayton aytyapti odam tufayli sani dargohingdan quvildimmi endi ularni yo'ldan ozdiraman ularga xom hayollarni fikrlariga solaman qalblariga xom hayol solaman va ularga man buyuraman chorva hayvonlarni quloqlarini kesadilar man ularga buyuraman deyapti shayton ya'ni odamga vasvasa qilib buyuraman san yaratganni ya'ni allohni yaratganiga o'zgartirish kiritadilar deyapti mana ollohni yaratishiga o'zgartirish kiritish bu shaytonni amali shaytonni vasvasasi iqvosi ogoh bo'lish kerak bu mavzuni nimaga boshda eslatib keltiryapmiz payg'ambar alayhisat vassalom alloh taolo sizlarni suratinglarga yoki dunyo mollaringlarga qaramaydi nazar solmaydi e'tibor bermaydi lekin sizlarni qalbingizga va amallaringizga qaraydi e'tibor beradi ya'ni qarashli bizn ko'zimizdagi qarashdaa tushunib qolmaylik buni bizdagi qiymatli narsani aytyaptilar biz bizdagi qiymatli biz, ya'ni kimligimiz shaxsiyatimiz mo'minligimiz nima bilan o'lchanadi nima bilan biz qadrli bo'lamiz shu narsani payg'ambar alayhissalom aytyaptilar biz insonlarda tashqi qiyofa bilan bo'yam bilan kraska bilan operatsiya bilan va hokazo bilan mashg'ulmiz alloh saqlasin alloh uchun umuman qiymati yo'q bu narsa alloh taolo insonlarni mana yuqoridagi oyatdagi bir ota onadan dunyoga keltirdi ya'ni hammamiz bir ota onani farzandimiz u musulmon bo'lsin musulmon bo'lmasin farqi yo'q har xil xalq qabila qildi nimaga o'zaro tanishsin o'zaro topishsin bilsin bir biriga bir biriga mehr qo'ysin muhabbatli bo'lsin ranglarimizni ham har xil qildi